Hurmatli xaridorlar, mana ko'pchiliklar VIP Shop Kids do'konimizni bilmayapti. VIP Shop Kids do'konimiz mana Bayroq quruq, Kattaqo'rg'on eski shaharda yon tomonda ochilgan. VIP Shop Kids do'konimizga kelishinglar bilan mana podvalga tushasizlar. Podvalga tushishinglar bilan bizani do'konimizga kirib kelasizlar. Mana hurmatli xaridorlar, bizani do'konimiz bo'ladi. VIP Shop Kids do'konimiz. Farzandlar uchun hamma narsa bor. Farzandlaringizni boshdan oyoq kiyintirsanglar bo'ladi. Troyka, dvoyka har xil variantlar olib qo'yganmiz. Mana bunaqangi jiletkalarimiz ham har xil variantlarni olib kelganmiz mana. Xitoyniki, bularning barchasi xitoyniki. Shimlar, mana bunaqangi jinsovka, troyka, dvoykalar har xil variantlarni olib qo'yganmiz. Undan tashqari do'konimizga yangi tovarlarimiz kelgan. Farzandlaringiz uchun bir-birdan chiroyli krossovkalar, har xil variantlarni olib kelganmiz. Undan tashqari bu tomonda ham oyoq kiyimlarimiz assortimenti juda ham ko'p. Sizlar uchun assortimenti bomba qilib qo'yganmiz. Bemalol do'konimizga kelib, xaridlarni amalga oshirsanglar bo'ladi.